قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalamu alaykum saboqdoshlar. Hozir biz 28-darsni o'qiymiz. Bugungi darsimizdagi asosli o'rganmoqchi bo'lgan mazmun birinchidan maf'ulun mutlaq. Maf'ulun mutlaq degan nima? Biz maf'ulun bihni o'rgandik, maf'ulun fihni o'rgandik. Endi biz maf'ulun mutlaqninki nimaligini bilishdan ilgari maf'ulun bih degan nima, maf'ulun fih degan nima buni qisqacha eslab o'tsak, maf'ulun bih degan harakat ustiga tushgan ismni biz nima degan? Maf'ulun bih degan. Xuddi daraba Muhammadun Hamidan. Muhammad Hamidni urdi desak, bu yerdagi harakat Hamidning ustiga tushdi. Unda bo'lsa bu yerdagi Hamid nima bo'ldi? Maf'ulun bih bo'ldi. Maf'ulun fih degan nima desa, harakat yuz bergan o'rin yoki vaqtni bildirish uchun kelgan so'zni biz maf'ulun fih degan. Endi maf'ulun mutlaq degan nima? Maf'ulun mutlaq deganimiz masdarun yuzkaru ba'da fi'lin min lafzihi. Fe'ldan keyin u fe'lning lafzidan so'zlanadigan masdar. Diqqat, fe'ldan keyin shu fe'lninki lafzidan so'zlanadigan masdar. Demak, bir fe'l kelib, shu fe'ldan keyin shu fe'lning lafzidan bir masdar kelgan bo'lsa, biz bu masdarni deb ataymiz? Maf'ulun mutlaq deb ataymiz. Masalan, darabtu darban. Darabtu darban degan bu jumla qarasak, daraba degan fe'ldan keyin darban degan bir masdar keldi. Urush degan masdar keldi. Bu darban degan masdar yuqorqi fe'lninki lafzidan, o'zidan keldi. Unda bo'lsa bu masdar nima bo'ldi? Maf'ulun mutlaq bo'ldi. Endi buning bu yerda nima deb tarjima beramiz? Bu nima uchun keladi fe'lninki lafzidan fe'ldan keyin masdar nima uchun keladi deganda, bu tuandagidek 3 xil sabab uchun keladi. Birinchisi ta'kidan li ma'nahu. Fe'lning ma'nosini ta'kidlash, kuchaytirish uchun keladi. Masalan, Alloh taolaninki va kallamallohu Musa taklima degan so'zga qarasak, so'zladi Alloh Musa alayhisalomga. Bu normal jumla. Uningdan keyin mush kallamadan chiqqan masdarni keldi. Taklima deb. Demak, fe'ldan keyin mushu fe'lning lafzidan masdarni keldi. Bu nima bo'ldi unda bo'lsa? Maf'ulun mutlaq bo'ldi. Bu nima uchun keldi bu maf'ulun mutlaq? Ta'kidan li ma'na. Ya'ni so'zladi degan mushu fe'lninki ma'nosini kuchaytirish uchun keldi. Shunga buningda Alloh Musa alayhisalomga ochiq so'zladi deb mush so'zlashninki ma'nosini kuchaytiramiz. Ikkinchidan aw bayanan li'adadi. Fe'lning sonini bayon qilish uchun keladi. Masalan, tubi'al kitabu tab'atayn. Besildi kitob 2 basma. Tubi'a degan bu fe'l majhuldan keyin tab'ah degan masdarning ikkilik holati keldi. Demak, mushu fe'lning lafzidan ikkilik holatdagi masdar keldi. Unda bo'lsa bu maf'ulun mutlaq. Nima uchun kelgan maf'ulun mutlaq? Fe'lninki sonini bayon qilish uchun. Qancha basma besildi? 2 basma. Üçüncüdün fe'lninki turini bayon qilish uchun keladi. Masalan, hafiztul Qur'ana hifzan jayyidan. Qur'on Karimni yaxshi yodildim. Bu yodildim degan bu fe'lning turini bayon qilib berdi. Hifzan degan masdar. Qanday turini bayon qilib berdi? Yaxshi yodildimi, nachar yodildimi? Qanday yodildi? Jayyidan. Yaxshi yodildi. Demak, bu yerda hifzan degan masdar fe'lning lafzidan keldi. Unda o'z maf'ulun mutlaq. Nima uchun kelgan maf'ulun mutlaq? Turini bayon qilish uchun kelgan mutlaq deymiz. Endi eskartib qo'yadigan bir nuqta, maf'ulun mutlaq ba'zida beshida o'zining lafzidan bo'lgan fe'li kamay, shu fe'lidan iz bosar bo'ladigan ahvollar bor. Ya'ni shu fe'lning o'rniga o'zi bilan keladigan, o'zi yolg'iz holatda keladigan ahvollar bor. Buni biz vaqad yakunu naiban an fi'lihi deb eskartish berdik. Ba'zida bo'ladi, nima bo'ladi? Maf'ulun mutlaq bo'ladi, o'zining fe'lidan iz bosar bo'ladi, naib bo'ladi. Masalan, arablarda nayt ko'p ishlanadi. Mahlan deb qo'yilgan gap. Mahlan. Bu mahlan degan bir masdar. Shundaqla mahlan deb zar o'qildi. Nima uchun? Bu maf'ulun mutlaq bo'lganligi uchun. Bu maf'ulun mutlaq deyil desa, qani buning beshida mushuningdan chiqqan fe'l qani desa, buning beshida imhil mahlan degan imhil degan bir fe'l bor.
fe'l chiqib ketib, shu fe'ldan iz bosar bo'lib o'zi yolg'iz holatda kelgan deymiz. Shuning uchun buni maf'ul mutlaqlikqa asosan zabar o'qiymiz. Endi bugungi darsimizdagi ikkinchi mazmun masdarul marra. Masdarul marra degan gap buning o'zidan chiqib turibdi. Qitimliqning masdari, ya'ni sonni bildiradigan. Bunun tushuntirilishi huwa masdarun yuzkaru li bayani adadil fi'l. Bu fe'lninki sonini bayon qilish uchun so'zlanadigan masdar. Endi bu masdarul marraninki qurilmasi, qilibi qaysi, o'lchimi qaysi deganda va yubna min al-fi'l thulathiyil mujarrad ala wazni fa'ala. Thulathi mujarrad fe'ldan fa'alatun o'lchimiga asosan quriladi. Har qanday sulasi mujarrad fe'ldan biz qitimliqni bildiradigan bir masdarni chiqarmoqchi bo'lsak, fa'alatni o'lchimiga asosan chiqaramiz. Masalan, darbatun desak, fa'alatni o'lchimida bir qatim urush deganni bildiradi. Bir qatim urush. Mana bu masdarul marra. Hamda bu daraba degan fe'ldan fa'alatni o'lchimida daraba deb chiqardik. Hamda sulasi mujarraddan bo'lsa, shunda fa'alatni chiqaradi ekanmiz. Sulasi mujarradning boshqasini bo'lsa desa, وتلحق تاء على غير ثلاثي المجرد qo'shiladi sulasi mujarradning boshqasiga ta qo'shiladi. 5ga ta qo'shib keladi. Masalan, takbirah deganga o'xshash. Bu yerda takbiraning oldiga qana qildi? Ta qo'shilib, takbir oldi. Bir qatim takbir aytish degan bo'ladi. Endi ba'zi fe'llarda masdarning o'zida bu fa'alatning o'lchimidagi oxirgi ta'ni ekanmisaqmi, aslan shunda oxirida ta ba masdarlar bor. Masalan, agar asli masdarining qurilmasi ta bilan bo'lsa, asli masdari ta bilan chiqadigan fe'llar bor. Masalan, rahma desak, rahma bu asli masdar. Bu masdarul marra emas. Oxirida bu asli holatda ta bor. Shunda bo'lib qolsa, zukira ba'dahu ma yadullu alal adad. So'zlandi uningdan keyin songa bildiradigan narsa so'zlandi. Demak, asli ta bilan keladigan masdar bo'lib qolsa, buningga cho'qim sonni bildiradigan sonni akilishga to'g'ri keladi. Masalan, rahimtuhu rahmatan wahida. Uningga bir qatim rahim qildim. Bu jumla qaraydigan bo'lsak, rahma. Bu rahma degan fa'al o'lchimi keldi-ku desa, bu masdarul marra o'lchimiga biz akeldik emas, bu asli qurilmasi. Masdarul marra qilmagan holatdimi bu rahma chiqadi bu. Asli holatdimi ta bilan kelgan vaqtda cho'qim buning keyiniga sonni bildiradigan sonni akilishimiz kerak. Ya'ni rahimtuhu rahmatan wahida deganga o'xshash. Hamda uchinchisi masdarul hay'a. Hay'atni bildiradigan masdar. Ma yuzkaru li dalalati ala hay'atil fi'l. Fe'lning hay'atiga dalolat qilish uchun so'zlanadigan narsa. Masalan, bu fi'latun chiqadi, masdarul marra fa'latun faz va o'qish bilan masdarul hay'a fi'latun fa zir o'qish bilan chiqadi. Fi'la. Masalan, aisha. Aisha degan yashash degan gap, ammo hayotning yashashninki bir hay'atini bayon qiladi, hay'atini. Buning misollari tekstimizda ko'p chiqadi. Bugungi darsimizdagi asosli muhim mazmunlar shu. Qolgan mazmunlarni biz mashqni ishlash jarayonida o'z navbatida so'zlab boramiz. Unda bo'lsa biz darsimizni boshlaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Ad-darsu ath-thamin wal-20. 28-dars. Quduman mubarakan ya ustaz. Ustaz, qadimingizga muborak. Mata qadimta min as-safar? Safardan qachon keldingiz? Bu cümleni biz mashqda sharhlaymiz, tushuntiramiz. Barakallohu fik. Allah sizga barakat ato qilsin. Qadimtul bariha. Oqshom keldim. Ya Hamzatu aghliqil baba ighlaqan wa khaffif sur'atal mirwaha. Ey Hamza, eshikni taqib eting. Eshikni ching taqib eting. Aghliqil baba ighlaqan. Demak, bu yerda masdar keldi, fe'ldan keyin mushu fe'lning labzidan, aghliq degan fe'lning labzidan ighlaqan degan masdar keldi. Unda qanday masdar keldi? Maf'ul mutlaq ekan. Nima uchun kelgan maf'ul mutlaq ekan? Itish degandan keyin ma'nosi kuchaytish. Shunga biz buni tarjima qilgan vaqtimizda eshikni ching itib o'ting deb tarjima qilamiz. Aghliqil baba ighlaqan. Eshikni ching itib o'ting. Va khaffif sur'atal mirwaha. Shamol durg'ishning sur'atini khaffif aslitan, yengilliting. Atakfi hadihi sur'a, bu surat kupay qilamdi, yetamdi. Bu surat yetamdi.
La. Laqad khaffaftaha kullet takhfif. Yo'q. Laqad khaffaftaha. Yengiltiyottınız siz onu kullet takhfif. Hamma yengiltishda. Yani onu to'liq yengiltiyottınız. Aradtu an tukhaffifaha ba'd at-takhfif. Maqsad qildim, iroda qildim uni yengillashingizni, yengillatishninki ba'zida. Ya'ni uni ozroq yengillashingizni iroda qildim. Zidha ziyadatan tafifa. Uni tafifa degan yengil ortiq qilib o'tdim. Laqad qara'tu ad-dars al-jadida qira'atayn yawm al-arbi'a. Yangi darsni chorshanba kuni 2 qatim o'qidim. Qira'atayn 2 qatim o'qidim. اهتممت في القراءة الأولى بالإعراب. برنج قراءة إعرابقة أهمية بادم. وفي أثناء قراءة الثانية شرحت لكم المفردات الجديدة شرحا وجيزا. İkinci qıtımlıq qiraat arlıqıda əfna. Çöndürdüm sizlərə yeni sözlüklərini qısqa, ixcham çöndürüşdə. Şərhan və cizən, ixcham çöndürüşdə. وقبل أن أشرح لكم الدرس شرحا مفصلا أريد أن أسمع منكم الآيات الواردة في هذا الدرس فهاتوها. Dersini sizlərə təfsili çöndürüşdən ilgiri أريد أن أسمع منكم xalayman anlaşını sizlərdən bu dərsdə kəlgən ayətlərini فهاتوها onu keltirunlar. Hamid. وَكَلَّمَ اللّٰهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. Allah Musa Aleyhisselam'a uçuq söz kıldı. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Kur'an'ı tertil bilen okun. اِنَّ اللّٰهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ. Hakikaten Allah Teala ve perişteler peygamberge rahmet yollaydı. Ya eyyühellezine amenu. Ey Allah kışıngen kişiler. Sallu aleyhi ve sellimu teslime. O peygamberge selamü durud ve amanlık yollanlar. Allahümme salli ala Muhammed. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan özünün tamıqı qarab baxsın. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّ. Biz töktük bu suni sabbe, mol, köp sunu töktük. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّ. Ziminni yadık. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha ve qulu qawlan sadida. Ey Allah kışıngen kişiler, Allah'tan korkunlar ve qulu ve danlısılar doğru sözünü danla. Yuslih lekum ıslah kılıdı silani, silanın emelanlarını, silah için senin emelanlarını ıslah kılıdı. Ve yaghfir lekum zunubakum, mağfiret kılıdı silah için silanın günahlarını. Ve men yuti'illaha ve rasulahu faqad faza fawzan azima. Kimi ki Allah ve onun elçisiga itaat kılıdıken faqad faza fawzan azima. O katta utuqni qazangan bo'ldi. Katta utuq qazangan bo'ldi. الزانيات والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Zinaxor ayal ve zinaxor er qamçılanglar o ikisinin her birine 100 qamça. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Yasınıp çıkmağınızla cahiliyetninki, tunca cahiliyetninki yasınışı diye sanmağınlar. Demek bu ayet-i kerimelerde hemmisi piyildinki şu piyilinin lebzidin mesder kelgan. Yani biz bunu mef'ulun mutlaq deb öğrendik. Endi bizning bu yerdagi vaziyatimiz bu mef'ulun mutlaqlar nima uchun kelgan mef'ulun mutlaqlar? Ma'nosini kuchaytirish uchun kelgan mef'ulun mutlaqmi? Sonni bayon qilish uchunmi? Turni bayon qilish uchunmi? Shunga diqqat qilish kerak. Ya Ahmed, labbayk ya ustaz. Xo'sh ustaz, atejlisu fil fasli hadihi al-jilsa. Sınıfta muş oturuşta oturamsız, teclis oturamsız sınıfta muş oturuşta cilse fiile ölçümünde masdarul hey'e oturuş heyetini gösteriyor. İclis cilsete talibi ilm. İlim talep kuvvetinin oturuşu da oturun. Sam'an ve ta'a. Sam'an ve ta'a denge baş üstüge denge. Sam'an denge anlayımız ve ta'ata itaat kılma denge yani baş üstüge. الآن أملي عليكم كلمات من الدرس إملاء فاكتبوه. Əmdi sizlərə dərsdən sözlərini imla qıb birəmən. Faktubu onu yazanlar. Faktubu yazanlar. Məhlen. Toxtan ey ustaz. Lemma nesta'id. Təxi təyyar bolmadıq.
Bugungi darsimizda maf'ul mutlaqning misollari nihoyat ko'p. Sizlar oldinlar maf'ul mutlaqni topsizlar. Ya'ni fe'ldan keyin shu fe'lning labzidan masdar kelgan bo'lsa, bu maf'ul mutlaq bo'ladi. Uningdan keyin bu maf'ul mutlaq nima uchun kelgan? Ma'nosini kuchaytirish uchunmi, sonni bayon qilish uchunmi, turni bayon qilish uchunmi? Shunga diqqat qilasizlar. Unda siz mashqni ishlaymiz. Birinchisi, ajib anil as'ilatil atiya. Tuandagi savollarga javob bering deydi. Bu sizlarga topshiriq mashq. Mata qadimal mudarrisu min as-safar? O'qituvchi safardan qachon keldi? Kam qiroatan qara'al mudarrisu darsa? O'qituvchi darsni qancha qitim o'qidi? Manillazi nabbahu al-mudarrisu lil julusi jilsatan munasiba? O'qituvchi munosib o'ltirishga ogohlantirgani kim? İkincisi, varada fi hada dersi amfila lil maf'ul mutlaq deydi. Darsda maf'ul mutlaqning misollari keldi. Maf'ul mutlaq degan masdarun yuzkaru ba'da fi'lin min lafzihi. Maf'ul mutlaq degan fe'ldan keyin u fe'lning labzidan so'zlanadigan masdar. Ta'kidan li ma'na, uning ma'nosini ta'kidlab yoki uning sonini bayon qilib yoki uning turini bayon qilib. Ba'zida maf'ul mutlaq o'zining fe'lidan iz basar bo'ladi deydi. Biz buni darsning boshida bir qur tushuntirdik. Endi uning misoli bilan uchrashamiz. Birinchisi, ya'ni uning ma'nosini ta'kidlab kelgani va kallamullohu Musa taklima. Alloh Musa alayhisolamga so'zildi. Taklima degan bu masdar ilgari kelgan fe'lningki labzidan keldi. Demak, bu maf'ul mutlaq ekan. Unda bo'lsa bu nima uchun kelgan maf'ul mutlaq? Ma'nosini kuchaytirish uchunmi, sonni bayon qilish uchunmi, turni bayon qilish uchunmi? Bu albatta ma'nosini kuchaytirish uchun. Alloh Musa alayhisolamga so'zladi degan kallama degan fe'lning ma'nosini kuchaytirish uchun kelgan deymiz. Ikkinchisi, darabanil waladu darabat. Urdi meni bola darabat. Nurug'un ko'p urdi. Bu yerda nima? Darabat degan sonni bayon qilish uchun keldi. Darba bu masdarul marra, shundaqo qatimliq sonni bildirgan. Buning ko'pligi darabat. Demak, daraba degan fe'ldan mushu fe'lning labzidan masdar keldi. Nima uchun? Sonni bayon qilish uchun. Tubi'al kitabu tab'atayn, kitob 2 bosma besildi. Uchinchisi qaysi? Turni bayon qilish. Hafiztul Qur'ana hifzan jayyidan. Qur'on Karimni yaxshi yodildim. Demak, hafiza degan fe'ldan keyin hifzan degan mushu fe'lning labzidan masdar keldi. Unda bo'lsa bu maf'ul mutlaq ekan. Nima uchun keldi? Hafiza yodlash degan bu fe'lningki turni bayon qilish uchun. Qanday yodlash? Jayyidan, yaxshi yodlash. Qara'a Ahmadu darsa qira'ata fahim. Ahmad darsni tushunguchining o'qishida o'qidi. Bumi qara'a degan fe'ldan keyin qiro'a degan masdar keldi. O'z labzidan, fe'lning labzidan. Unda bo'lsa bu maf'ul mutlaq ekan. Nima uchun keldi bu? Nimani bayon qilib berdi? Tushunguchining o'qishida o'qidi deydi. Demak, o'qishning turini bayon qilib berdi. Tushunmaguchi 4 odamning emas, tushunguchining o'qishida o'qidi. O'qishning turini bayon qilib berdi. To'rtinchisi, ya'ni maf'ul mutlaq o'zining fe'lidan noib bo'lib keladiganning misoli mahlan. Deyildi uning uchun al-masdarun noib an fi'lihi. O'zining fe'lidan noib bo'lgan masdar deymiz buni. Zibar o'qilishning sababi maf'ul mutlaq. Chunki mahlan degan izbasar bo'ldi, o'ziniki imhal degan bu fe'lning qanday bo'ldi? Izbasar bo'ldi. Imhal degan bu fe'l kelmay, shuni o'rniga mahlan deb keldi deymiz. Endi bu yerda menda bir narsa chiqdi. Maf'ulun mutlaqqa bir narsa izbasar bo'lib kelamdi deganda va qad yanubu anil masdar ma yadullu alayhi deydi. Bu yerdagi masdar deganda bo'lgan maqsad maf'ul mutlaq maqsada. Ba'zida izbasar bo'ladi masdardan, ya'ni maf'ul mutlaqdan izbasar bo'ladi ma yadullu alayhi. U maf'ul mutlaqqa dalolat qiladigan narsa. Ya'ni maf'ul mutlaqdan shu maf'ul mutlaqqa dalolat qiladigan narsa izbasar bo'lib keladi. An yu'ta hukmuhu fi kawnihi mansuban. An beriladi uning hukmi zivar bo'lishda. Ya'ni shu maf'ul mutlaq izbasar bo'lib kelgan narsaga maf'ul mutlaqning hukmi beriladi. Ya'ni zivar o'qiladi degan bu hukm beriladi. Nimaga asosan beriladi? Ala annahu maf'ul mutlaq. Uni biz maf'ul mutlaq deb turib beramiz. Shu maf'ul mutlaq izbasar bo'lib kelgan narsaga maf'ul mutlaq deb turib zivar hukmini beramiz. Minha uning qatoridan birinchisi kullun, ba'dun, ayyun.
hammasi, ba'zisi, qaysi degani shu masdarga muzab bo'lib qolsa. 3 so'z masdarga degani maf'ul mutlaqqa muzab bo'lib kelsa, maf'ul mutlaq u chaqda maf'ul mutlaq bo'lmay, bu muzab bo'lgan kullun, ba'dun, ayyullah maf'ul mutlaq bo'ladi. Masalan, akhadhanil mudiru ba'dal muakhaza. Hisob oldi mendan mudir. Hisob elishning ba'zida, ya'ni ba'zi hisoblarni mendan mudir oldi desam, akhada degan fe'ldan keyin muakhada degan bir masdar keldi. Demak, fe'ldan keyin mushu fe'lning keyindan kelgan masdarni biz maf'ul mutlaq dedik. Endi buni maf'ul mutlaq deyli desak, buningga ba'di degan so'z mudab bo'lib keldi. Hisob elishning ba'zisini oldi dedi. Demak, bu yerdagi ba'da maf'ul mutlaqqa mudab bo'ldi. Biz maf'ul mutlaq degan hukmni buningga berib, buni zor qildik. Ba'da bu yerda zor bo'ldi. Nimishqa bu maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib, nima bo'ldi? Zor bo'ldi deymiz. A'rifuhu kullal ma'rifa. Uni to'liq tunishni, tunishning hammasini tuniyman. Bu jumla qaraydigan bo'lsak, ma'rifa degan bu masdar a'rifu degan fe'lniki labzidan keldi. Unda bo'lsa bu maf'ul mutlaqga deyli deb tursak, bu yerda kulla maf'ul mutlaqqa mudab bo'ldi. Tarjimasi mu tunishning hammasini tuniyman. Uni tunishning hammasini tuniyman. Demak, bu yerda kulla maf'ul mutlaqqa mudab bo'lganligi uchun maf'ul mutlaq degan hukm kullaga berilib izbasar bo'lganligi uchun ma'rifadan bu zora qildi. Kulla. Va sayalamu allazina zalamu ayya munqalabi yanqalibun. Zulm qilgan kishilar pat yaqinda bilib qoladi. Endi bu yerda ayya degan munqalib degan bu yerda masdar bu. Masdar. Biz bundan darsning oxirida so'zlaymiz, masdar mimi deb. Bu bir masdar, ya'ni maf'ul mutlaq. Bu maf'ulun mutlaqqa bu yerda ayya degan so'zni bo'ldi, mudab bo'lib qoldi. Endi biz bu ayya maf'ul mutlaq bo'lgan munqalibdan izbasar bo'lib, maf'ul mutlaqlikqa asosan zivr hukmini berdik deymiz. Ayya nawmin tanam, qaysi uyquda uxlayapsiz? Nawm degan masdar. Endi asli bu cümleningki asli holati tanam cümlenin beşikli kelishi kerak. Demak, bu yerdagi bu masdar tanam degan fe'lninki nimasidan kelgan? Labzdan kelgan. Asli bu ilgari keladi. Ilgari keladi. Taqdir qilsak. Bu yerdagi yanqalibunmi munqalibni ilgari keladi. Bu munqalib degan masdar yanqalib degan fe'lning labzidan kelgan. Bu yerdagi nawm tanam degan fe'lning labzidan kelgan. Demak, bu yerda bu nawm tanam degan fe'lning labzidan keldi. Endi buni biz maf'ul mutlaq deylik desak, ayya degan so'zni bunga mudaf qilib qo'ydik. Unda bo'lsa bu ayya nawm degan maf'ul mutlaqdan izbasar bo'lib, maf'ul mutlaqlikqa asosan zivor qildi deymiz. Ayya. Mana bu birinchisi, maf'ul mutlaqdan izbasar bo'lganning birinchisi. Kullu ba'du ayyula agar maf'ul mutlaqqa mudaf bo'lib qolsa, bu maf'ul mutlaqdan izbasar bo'lib, maf'ul mutlaqlikqa asosan zivor qiladi deymiz. İkincisi adaduhu. Endi maf'ul mutlaqni sanab kelgan son maf'ul mutlaqni izbasar bo'ladi. Masalan, zurutuhu thalatha ziyarat. Uni 3 qatim ziyorat qildim desam, bu ziyorat degan ziyaraning ko'pligi. Bu ziyorat degan bu masdar zurutu degan fe'lning labzidan chiqqan. Endi biz buni maf'ul mutlaq deylik desak, thalatha degan bu son bundan izbasar bo'lib qoladi. Shuning uchun thalatha deb nima qildi? Zivor qildi. Demak, ikkinchidan maf'ul mutlaqning soni maf'ul mutlaqdan izbasar bo'ladi. Darabtuhu 20 darbatan. Uni 20 qatim urdim desam, balki 20 darbatan degan bu maf'ul mutlaqdan izbasar bo'ldi. Shunga 20 deb zivorlik holatda yovlan keldi deymiz. Üçüncüsü sifati, ya'ni maf'ul mutlaqning sifati maf'ul mutlaqdan izbasar bo'ladi. Bu vaqtda maf'ul mutlaq tushib ketib, uningdagi sifati uni o'rniga egallaydi. Masalan, fahimtu darsa jayidan. Darsni yaxshi tushundim desak, bu yerda jayidanni biz maf'ul mutlaq deymiz. Buni maf'ul mutlaq deyilsa, qani buning fe'li, bu fahimtu degan fe'lga buning labzi emas-ku desak, buning aslisi fahimtu darsa fahman jayidan. Fahman degan asli maf'ul mutlaq. Fahima degan fe'lning labzidan. Ammo bu yerda bu maf'ul mutlaq tashlanib, bu maf'ul mutlaqning sifati jayidan maf'ul mutlaqning o'rnini egallagan deymiz. Uchinchidan ismu masdar. Ismu masdar maf'ul mutlaqga noib bo'lib keladi. Ya'ni bu yerda
masdar bilan ism masdarning farqini bilish kerak avval. İsm masdar deganimiz ismun yadullu ala ma yadullu alayhi'l masdar. İsm masdar deganimiz masdar uningga bildiradigan narsaga bildiradigan narsa. Ya'ni masdar bildiradigan ma'noni bildiradi. Walakin hurufuhu aqallu minhu. Lekin uning harflari masdarnikidan azroq. Masalan, tavaddu desak, tavadduun desak, tavaddu yatavaddu tavaddu desak, bu masdar. Ama vudu desak ism masdar. Takbil desek masdar, qubla desek ism masdar. Takbil mi suyuş, qubla mi suyuş. Tavaddu mu taharet ediş, vudu mu taharet. Endi bu yerda kellemeden ism masdar nima chiqadi? Taklim chiqadi. Biz buni o'rganganda fa'aladan taf'il chiqadi. Endi kalam degancha bu ismi masdar. İsmi masdar. Kellamtu kalaman. Bu yerda kellama degan fiildan masdar kelmay, ism masdar keldi. Bu vaqtda bu ism masdarmi shu masdardan naib bo'lib maf'ul mutlaq bo'ladi deymiz. 5-inchisi ismi ishorat. Ya'ni maf'ul mutlaqni ko'rsatgan ismi ishorat maf'ul mutlaqdan o'rinbosar bo'ladi. Atastaqbiluni hadha al-istiqbal. Meni mushu kutib olishni kutib olamsiz? Mana bu yerda istiqbol degan bu masdar atastaqbilu degan fiilning labzidan kelgan. Ammo buni hada degan ism ishorat ko'rsatgan. Demak bu yerda hada istiqbol degan maf'ul mutlaqdan o'rin bosar bo'lib, hadani biz o'rin jihatda zavarlik o'rinda deb qaraymiz. Bu mabni ism. Buningki harakat oshkor bo'lmaydi. Biz o'rin jihatda zavarlik o'rinda deb qaraymiz. 6-inchisi damiruhul a'id ilayhi. Endi o maf'ulun mutlaqqa qaytadigan damir maf'ul mutlaqning izvosari bo'ladi. Maf'ul mutlaqqa qaytadigan damir. Masalan, ijtahadtu ijtihadan lam yajtahidhu g'ayri desam, ijtahadtu ijtihadan qattiq tirishdim. Tirishmadi u tirishchanlikni g'ayri mendan boshqasi. Demak, bu yerda hu degan damir nega qaytadi? Ijtihad qaytadi. Demak, mushundaq masdarga qaytadigan damir bu masdardan o'rin bosar bo'lib, bu yerdagi damirni biz maf'ul mutlaq deb qaraymiz. Chunki bu damir maf'ul mutlaqqa qaytadi. Bu yerda bu maf'ul mutlaqning iz bosar bo'ladi. Bu yerda biz huni zavarlik o'rnida deb qaraymiz. 7-inchisi muradifi, ya'ni ma'nida so'zi. Fiilning ma'nida so'zi maf'ul mutlaqning iz bosar bo'lib kelalaydi. Masalan, ishtu hayatan saidatan. Baxtlik hayot yashadim. Hayot mu bir hayot, ish mu bir. Endi ishtu ishatan demay, hayatan deb hayot, bu hayot degan gapni yashash. Ishtu degan mu bir yashash, shunda u hayot yashashni ko'rsatadi. Demak, ish bilan hayotningki bu yerda ma'ndoshlik munosabati bor. Hayotdan ishqini bo'ldi, maf'ul mutlaq bo'ldi deymiz. Asli ishtu ishatan degan bo'lsa, bu o'lchamlik maf'ul mutlaq bo'ladi. Aishatan deb o'zininki fiilning labzidan kelmay, shu ma'nidagi fiildan keldi. Hayot degan. Unda bo'lsa, bu ma'nida so'zimi maf'ul mutlaqdan o'rin bosar bo'lib kelalaydi. 8-inchisi masdarun yulaqihi fil ishtiqaq. Asli so'z yasalishda moslashadigan masdar. Asli so'z yasalishda yulaqihi degan uchrashadigan. Ya'ni tigi bir bo'lgan masdarlarmi o'zaro almashib kelalaydi. Masalan, bu ikki narsa. Birinchidan, xilma-xil bablardan bo'lgan masdar. Va tabattal ilayhi tabtila. Endi bu oyatga qaraydigan bo'lsak, tabattal fe'l amri. Tabattala yatabattalu. Buningdan asli masdar tabtil chiqishi kerak. Tabattaladan asli tabattul chiqishi kerak. Endi bu yerda tabattul degan bu tabattalaning o'zining masdari kelmay, tabtil deb keldi. Tabtil degan qanday fiilning masdari deganda bu fa'ala o'lchimida, battala yubattiludan kelgan fa'ala o'lchimida kelgan fiilning masdari bu. Demak, bu yerda meli fa'aladan kelsin, meli tafa'aladan kelsin, ikkisining yildizi bir ishtiqoqda uchrashudi bo'ladi. Mana bu shunga o'xshash holatda olmash boshqa babdan kelgan masdarmi maf'ul mutlaqning iz bosar bo'la oladi. Ya'ni xilma-xil babdan kelgan masdar degan gap. Lekin buning sharti cho'qim yulaqihi fil ishtiqoq. Ishtiqoqda uchrash kerak, ya'ni tigi bir bo'lish kerak buningki. Tabattal. Asli tabattaldan tabattul kelsa bu o'zining fe'lidan kelgan bo'ladi.
tabtil deb kelganligi bu tabattal degan fe'lning o'zidan keldi emas, bu battala degan fe'ldan kelgan bo'ladi. Lekin buning tigi bir. Shuning uchun buningda bo'laveradi. Ya'ni maf'ul mutlaqdan o'rin bosar bo'lib kelaveradi. Xuddi tabassamtu ibtisoman deganga o'xshash, ha? Tabassamtu. Asli tabassama degan fe'ldan tabassum chiqadi. Tabassum bo'lsa, buning masdari kelgan bo'ladi. Tabassamtu tabassuman bo'lsa, mana o'lchamlik maf'ul mutlaq kelgan bo'ladi. Tabassamtu ibtisoman. İbtisaman geldi. Hem de bu gerçi tebesseme degan fe'lning o'zining kamisimi yulaqihi fil ishtiqaq. Yani asli söz yasalışda uçuşudu bular. Yani tigi bir. İkincisi mujarrad fe'ldan bo'lgan masdar mazid fe'lning masdarini o'rin bosar bo'lib kelaveradi. Yani bunun tigi bir ama birisi mujarrad, birisi mazid. Qaraydigan bo'lsak, subhanahu va taala amma yaquluna uluwan kabira deydi. Subhanahu ve Ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Buradagi uluwan degan bu masdar Ta'aladan maf'ul mutlaq olib keldi. Asli Ta'aladan buning masdari uluwan chiqmaydi. Uluwan chiqmaydi. Bu asli Ta'aladan nima chiqadi? Ta'alin chiqadi. Ta'alin. Demak, buningki uluwan mujarrad. Ta'alin chu mazid. Demek bu mujarrad fe'l maziddan qanday bo'ldi? O'rin bosar bo'lib keldi. Ya'ni uluvan ta'al degandan o'rin bosar bo'lib keldi deymiz. Buning sharti mi? Buning yiltizi bir. Uluvan ustunlik, ta'al ustunlik. Demek ikkisining yiltizi bir. İleyke misalayn akhar. Bunu başqa misallarni tuting. Uhibbullaha hubban jama. Allohni nihoyat yaxshi ko'raman. Ishtaraytu sa'ata shira'an. Soat sotib oldim. Yani hubban, uhibbuninki hubban. Asli hubban uhibbudan chiqadigan masdar emas, ammo yiltizi bir. Ishtaraytu sa'ata shira'an deganga o'xshash. Endi bu yerda muhim bir nuqta bor. U qaysi deganda biz tekstimizdagi birinchi jumlasida bunga uchrashdik. Yajuzu hazfu amil maf'ulul mutlaq ad-dal ala an-naw'i wal adad deydi. Diqqat. Maf'ulun mutlaqning omilni tashlab o'tish to'g'ri. Songa va turga dalolat qiluvchi bo'lgan omilni. Diqqat qayta. Maf'ulun mutlaqningki, ya'ni songa va turga dalolat qiluvchi maf'ulun mutlaqning omilni tashlab o'tish to'g'ri. Mana keyingisi to'g'ri. Songa va turga dalolat qiladigan maf'ulun mutlaqni omilni tashlasak bo'ladi. Endi bu yerdagi omil degandan bo'lgan maqsad nima? Fe'li. Çünkü mef'ulun amilini burada fiil burada. Demek fiil ve faili burada. Demek eğer bir mef'ul sanni yoki bir turni bayon qilib kelib qolsa, buni biz fiil ve failni tashlab etib mef'ul mutlaqni yolg'iz ishlasak bo'ladi. Masalan, quduman mubarakan. Bu quduman masdar. Shunday-ku. Ammo mubarakan qudumanning sifati deyli. Quduman bu yerda masdar. Qani buning fiili, ya'ni amili qani? Faili qani desak, bu quduman degan kelishning bir turini bayon qilib berdi. Mubarakan, muborak kelish deb turini bayon qilib berdi. Demak, mana bu shunga o'xshash masdar turini bayon qilib yoki sanni bayon qilib kelgan vaqtda uning omilini tashlasak bo'ladi. Buning asosi qadimta quduman muborak. Demak, qadimta degan fe'l va failni qanday qilib o'tdik? Tashlab o'tdik. Bu yerda omil degandan bo'lgan maqsad ana shu fe'l failni ko'rsatadi. Demek mef'ulun mutlaq songa yoki turni bayon qilib kelgan vaqtda uning fe'l va fa'il, ya'ni omilni tashlab etib, yolg'iz holatda mef'ulun mutlaqni ishlatsak bo'ladi. Bu qoida. Uchinchisi, darsdan mef'ulun mutlaqning misollarini chiqaring. Va ma naba anil masdar va masdardan izbasar bo'lganlarini chiqaring. Tekstini mef'ulun mutlaqni chiqarsizlar va shu mef'ulun mutlaqni izbasar bo'lganini chiqarsizlar. Mef'ulun mutlaqni izbasar bo'lishini biz turni so'zlagan, ya'ni muzab bo'lib, uning soni onun sifati deganga o'xshash bir qancha turlarni so'zladik. Buning asosan maf'ul mutlaqning izbasar bo'lganini chiqarsizlar. Vazkur naw'ahu fi kulli minha va uning har birining turini bayon qilsizlar. Masalan, masdar, ya'ni maf'ul mutlaqning izbasar bo'lib kelgan nima tepib chiqib bo'lgandan keyin bu izbasar bo'lib kelgan uning sifatimi, uning sonimi yoki unga mudab bo'lgan so'zmi, shuni ayiraysizlar. To'rtinchisi, tuandagi maf'ul mutlaqni muayyanlashtiring va turini bayon qiling deydi. Turini demak cho'g'ini nima uchun kelgan maf'ul mutlaq? Ma'nosini ta'kidlash uchunmi? Sonni bayon qilish uchunmi? Turini bayon qilish uchunmi? Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikran kaseera.
Ey Allohga ishongan kishilar Allohni ko'p aslanglar. Bu yerda nima uchun keldi? Zikran degan bu masdar uzkuru degan fe'lninki labzdan keldi. Unda bo'lsa bu yerda maf'ulun mutlaq ekan. Bu maf'ulun mutlaq nima uchun keldi? Sonni bayon qilish uchun. Yoki turni ko'p aslash, oz aslash emas, ko'p aslash. Sa'alani at-talibu su'alan nahwiyyin. So'di mendan o'quvchi grammatik shunoslarning suolini so'di. Fa ajabtuhu ijabatal mufassirin. Nonga men tafsir sunashlarning javobini berdim. Demak bu yerda ajabtu degan fe'ldan keyin mushuning labzidan ijoba degan masdar keldi. Unda bo'lsa bu nima ekan? Maf'ul mutlaq ekan. Unda bo'lsa maf'ul mutlaq ijoba bo'ldi. Buni muayyanlashtirib bo'ldik. Endi ikkinchi talab vazkuru naw'a. Uning turini bayon qilamiz. Nima uchun kelgan? Mufassirlarningki javobini berdim. Demak bu yerda javobninki turini bayon qilib berdik. Kimning javobi ekan bu? Mufassirlarninki. Üçüncüsü, Wallahu enbetakum minel ardi nebata, thumma yu'idukum fiha ve yukhrijukum ihraca. Allah sizlarni zimindan paydo qildi, ya'ni tuproqdan paydo qildi. Enbetakum o'stirdi sizlarni zimindan. Bu yerdagi nabata masdar bo'ldi. Enbata degan fe'lning labzdan kelgan. Unda bo'lsa bu yerda maf'ulun mutlaq bo'ldi. Nima uchun keldi? Turini bayon qilish uchunmi, ma'nosini kuchaytirish uchunmi? Thumma yu'idukum fiha. Andikin qaytirdi sizlarni u tuproqqa va yukhrijukum ihraja. Va sizlarni u yerdan qanaqa qiladi? Chiqaradi. To'rtinchisi, va ta'kuluna turasa aklan lamma. Sizlar mirosni aklan toza yeysizlar. Bu yerdagi ta'kulunning labzidan aklan degan masdar keldi. Bu masdar ta'kulun yeysizlar degan fe'lninki turini bayon qilib berdimi, ma'nosini kuchaytdimi, bu sizlarga topshiriq. Va tuhibbunal mala hubban jamma. Va sizlar molni bak yaxshi ko'rsizlar. Bu yerdagi hubban degan tuhibbundan chiqqan masdar bo'ldi. Bu tuhibbun degan bu fe'lning ma'nosini bayon qilib berdimi, sonini, turini. Beshinchisi sajadtu sajdatayn. İki sajda qildim. Sajadtu degan bu sajada degan fe'ldan keyin sajda degan masdar keldi o'z labzidan. Bu sajda degan masdar sajada degan fe'lning turini bayon qilib berdimi, sonini bayon qilib berdimi? Bu sizlarga topshiriq. Oltinchisi thumma inni a'lantu lahum va asrartu lahum israra. Ondan keyin men ularga oshkor qildim va ularga yushuron qildim. Demak bu yerdagi yushuron qildim ularga isror, bir yushuron qilmoqlik bilan. Ma'nosini kuchaytdimi, sonini bayon qildimi? Bu sizlarga topshiriq. Shoir dedi: "Fasabran fi majalil maut sabra, fama naylul khulud bimustata'in." dedi. Ölüm sahasida fasabran dedi. Demak bu sabran deb o'zininki fe'lidan izbasar bo'lib kelgan masdar. Ölüm sahada sabr qil. Sabran, qattiq sabr qil. Demak bu turini bayon qilib berdik. Nimasini? Ma'nosini kuchaytirib berdik. Fama naylul khulud bimustata'in dedi. Mangu qilib qilishninki bu orzusi bimustata'a bu qodir bo'lgan ish emas. Demak bu she'rdan bo'lgan maqsad sabran yoki sabran degan masdarininki nima ma'nosi bor? Ma'nosini kuchaytirishmi, sonini bayon qilishmi, turini bayon qilishmi? Bu sizlarga topshiriq. 8-si hajjan mabrura deydi. Hajjan mabrura. Qabul bo'lgan haj desak, bu yerdagi mabrur hajninki nimasini bayon qilib berdi? Subutinimi, turinimi, sonini, ma'nosini buni aytib o'chiqqa. 9-si talal imamu tilavatan jamilatan. Tilovat qildi imom chiroyli bir tilovatni. Demak bu yerda tilovat tala degan fe'lninki tilovatan degan masdar turini bayon qilib berdimi, ma'nosini yoki sonini buni aytdik. Beshinchisi tuandagi masdardan naibini muayyanlashtiring deydi. Demak, tuandagi jumlaning hammasida masdardan bir narsa naib bo'lib kelgan, izbasar bo'lib kelgan. Shuni topsizlar. Birinchisi hadisda keldi: "Iza qumta fi salatika fasalli salat muwaddi." Agar sen namozingda tursang, ya'ni namoz o'qib tursang, salati muwaddi namozni o'qigin deydi. Ya'ni shu namozdan keyin o'lib ketadigan odamning namozini o'qing. Sen mush namozdan keyin o'lib ketsa desa, qanday namoz o'qiysa, aytdi. Xushu bilan, xudo bilan shundoq namoz o'qigan deydi. Endi iza qumta fi salatika fasalli salata muwaddi. Bu yerdagi maf'ul mutlaq qaysi ayt ujuq.
İkinci qaranglar. Fala tamilul kullal mayl. Hamma mayllashning hammasidan mayllab ketmanglar. Demak bu yerda fala tamilu degan bu fe'lning labzidan mayl degan masdar keldi. Endi buni biz bu yerda maf'ul mutlaq deyil desak, buningga kulla degan so'zni bo'lib qoldi, mudab bo'lib qoldi. Unda bo'lsa biz bu maf'ul mutlaqning iz basar bo'lgani qaysi? Kulla. Yatlu hadil qari'u tilavatan la yatluha g'ayruhu deydi. Tilovat qiladi bu qari bir tilovatniki, tilovat qilmaydi u tilovatni uningdan boshqasi deydi. Xo'sh, buningdagi maf'ul mutlaqning iz basar bo'lib kelgani qaysi? Biz maf'ul mutlaqning iz basar bo'lib kelganning turida maf'ul mutlaqqa qaytadigan domir maf'ul mutlaqning iz basar bo'ladi degan. Qarab baqala, tilovat qiladi bu qari bir tilovatni. Tilovat qilmaydi u tilovatni. Demak, ha degan domir bu tilovat degan bu asli maf'ul mutlaq qana qildi, qaytdi. Demak, maf'ul mutlaqqa qaytadigan domir ha degan domir maf'ul mutlaqdan bu yerda nima bo'ldi? Iz basar bo'ldi. Bu yerdagi ha maf'ul mutlaqning iz basar bo'ldi. Qolgan o'zi anglashib baqing. Ayya kitabatin taktubu deydi. Ayya kitabatin taktubu. Kitaba degan masdar, taktubu degan fe'l labzdan kelgan. Endi biz buni bu masdardan, ya'ni bu maf'ul mutlaqdan nima iz basar bo'lib keldi? Bu uchuq. Beshinchisi, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Biz sana qissalarning eng go'zalini hikoya qilib beramiz. Bu yerdagi naqussu degan fe'l labzdan qasas degan bu masdar keldi. Endi bu masdardan qaysi so'z iz basar bo'lib keldi? Ahsana. Vazkur isma robbika va tabattal ilayhi tabtila. Biz buni so'zlab bo'ldik. Hajjtu 20 hajja. 20 haj qildim. Qaranglar. Hajja, hajaj degan fe'lning o'zining labzidan kelgan masdar. Endi bu masdar, ya'ni maf'ul mutlaqdan bu yerda nima iz basar bo'lib keldi? San. 8-si at'amilu akhaka hadhihi al-mu'amila, at'amilu akhaka hadhihi al-mu'amila. Qarindishingga bu muomala qilamsa, demak bu yerda maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib kelgan so'z qaysi? Buni aytib o'tdik. Sizlar buni tepish uchun eng avval shu maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib keladigan turlarni pishiq ko'rishingiz kerak. Undan keyin bu masala sizlarga oydinlashadi. 9-si dedi shoir: "Va qad yajma'ullohu shattayni. Va qad yajma'ullohu shattayni ba'dama yadhunnani kullu dhanni alla talaqiya." Va qad fe'l mudorni boshda kelsa ba'zida deb tarjima qilamiz. Ba'zida jo'g'laydi Alloh taolo shattayni o'xshamaydigan ikki narsani ba'dama yadhunnani kullu dhanni. O'ylagandan keyin, gumon qilgandan keyin, gumonning hammasi, ya'ni to'liq gumon qilib bo'lgandan keyin alla tulaqi uchrashmaydi deb to'liq gumon qilib bo'lgandan keyin o'xshamaydigan ikki narsaning o'tirisini Alloh jo'g'laydi deydi. Demak, bu yerda yadhunnani degan bu fe'lning labzidan dhanna degan masdar keldi. Endi bu masdar, ya'ni bu maf'ul mutlaqdan nima iz basar bo'lib keldi? 6-si akmil hadihil jumla. Bu jumlani to'liqlang deydi. Sajadtu, sajda qildim. Nima bilan to'liqlaymiz? Bi maf'ulun mutlaq yadullu alal adad. Maf'ulun mutlaq bilan to'liqlaymiz. Songa dalolat qiladigan, turga dalolat qiladigan, ta'kidga dalolat qiladigan. Demak, 3 xildan to'liqlaymiz. Masalan, sajadtu sajdatayn desam, 2 qatim sajda qildim. Bu yerdagi sajdatayn nimaga dalolat qildi? Songa dalolat qildi. Demak, bu yerda sonni bildiradigan maf'ul mutlaq bilan to'liqladik. Ikkinchisi turga. Sajadtu sajdatal muslimin. Musulmonning sajda qilishida sajda qildim desam, bu yerda nimani bayon qilib berdik? Turini. Ya'ni musulmonning sajda qilishi sajda qildim. Ta'kidlash. Sajadtu sajdatan. Yoki sajadtu sajdan. Qattiq sajda qildim. Sajadtu sajdan desak, bu yerda qattiq sajda qildim degan bo'ladi. Demak, bu yerda turini sanni bayon qilish uchun, turini bayon qilish uchun va ma'nosini kuchaytirish uchun 3 xil holatda ekilib jumlani to'ldirdik. 8-si, 7-si hati misalan li kulli ma yanubu anil masdar al waqi' maf'ulan mutlaq deydi. Endi deydi maf'ulan mutlaqqa masdarni, ya'ni maf'ul mutlaqqa iz basar bo'lib keladigan
narsaning har biriga birdan misol keltiring deydi. Biz maf'ul mutlaq iz basar bo'lib keladigan turli so'zliq har biriga birdan. Hati misal keltiring li kulli ma yanubu anil masdar al waqi' maf'ul mutlaq. Maf'ulan mutlaq bo'lib keladigan masdardan iz basar bo'ladigan narsaning har biriga birdan misol keltiring deydi. Ha? Biz yuqorida buni so'zladik. Masalan, birinchisi maf'ul mutlaq mudab bo'lgani maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib keladi. Ikkinchisi maf'ul mutlaqning soni maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib keladi. Masalan, hajjatu 20 hajja deganga o'xshash. Maf'ul mutlaqning sifati maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib keladi. Maf'ul mutlaqqa qaytadigan domir maf'ul mutlaqdan iz basar bo'lib keladi. Maf'ul mutlaq bilan tigi ishtiqoqda uchrashadigan, ishtiqoqda ya'ni so'z yasalishda tigi bir bo'lgan boshqa qurilmadan, boshqa vazndan, boshqa babdan kelgan bo'lsa-mu, shu maf'ul mutlaqqa iz basar bo'lib kelalaydi. Demak, buni biz turlarini yuqorida o'rgandik. Shu tur bo'yicha har biriga biridan jumla kislar. Bu sizlarga topshiriq. 8-si hati thalathata amfila lil masdar an-naib an fi'lihi deydi. O'zining fe'lidan naib bo'lgan, iz basar bo'lgan masdarga 3 misol keltiring. O'zining fe'lidan iz basar bo'lgan deganga fe'li tashlanib, omil tashlanib, masdar o'zi yolg'iz kelgan. O'zining fe'lidan o'zi mustaqil naib bo'lib kelgan masdarga misol keltiring. Xuddi mahlan deganga o'xshash misollarni keltirsizlar. Shukran bu misollarni aytib ko'p. 9-si darabtuhu darbatan. Darabtuhu darbatan. Endi bu yerdagi darba degan masdarul marraning misoli. Masdarul marra degan nima? Masdarul marra huwa ma yuzkaru li bayani adad al-fi'l. U fe'lning sonini bayon qilish uchun so'zlanadigan narsa. ويبنى من الفعل الثلاثي المجرد على وزن فعل. ثلاثي مجرد فعلدن فعل ölçümüge asasen kuruldu. بفتح الفاء فانز var okuyumuz. وسكون العين عين sakin kılınız. فعل. ضربته ضربة. Onu bir katım udum. وضربة iki katım udum. ضربات köp katım udum. Ve koşludu ta ثلاثي mücerredninki başka fiillerine. ثلاثي mücerred bolsa fa'la çıkıdı. Sulasi mujarradning boshqasi bo'lib qolsa, uning oldiga bir ta qo'shiladi. Masalan, takbira deganga o'xshash. Nukabbiru 4 takbirat. Kabbara takbira bo'lsa, bir qatim takbir o'qidi. Nukabbiru 4 takbirat, 4 qatim takbir o'qidi. Nukabbiru 4 qatim takbir o'qiymiz namozda alal mayit maytqa deydi. Endi agar masdarning qurilmasi, asli qurilmasi, masdarning asli qurilmasi ta bilan bo'lib qolsa, endi oxirga sulasi mujarradin bo'lib qolsa yoki sulasi mujarradning boshqasi bo'lib qolsa, beshiga ta akilish orqali, oxirgi kichik ta akilish orqali shu fa'alatni o'lchamiga asosan chiqarar ekanmiz. Endi fe'lning asli qurilmasida oxirgi kichik ta bo'lib qolsa shu so'zlanadi, undan keyin songa dalolat qiladigan narsa so'zlanadi. Masalan, rahimtuhu rahmatan vahidatan. Onunğa bir qatim rahim qildim desak, bu rahmanning oxirida aslidan taba, aslidan fa'alatning o'lchimida bu. Masdarul marra demasakmi, aslidan rahma, fa'ala o'lchimida. Demak, masdar mana shuningdek aslidan fa'alatning o'lchimida bo'lib qolsa, chuqum keyiniga sonni bildiradigan sonni akilishimiz kerak. Bo'lmasa bu sonni bildirmaydi. Sonni akamsak sonni bildirmaydi. Aqamtu iqamatan wahida. Bir qatim takbir tushadim. Tarjamtul kitab tarjamatan wahida. Kitobni bir qatim tarjima qildim deganga o'xshash. Tuandagi fe'llardan masdarul marrani chiqarang deydi. Fa'ala uchun waqafa waqfa, akala akla, jalasa jalsa, sallama sallama nima bo'ldi? Bu sulasi mujarrad. Sulasi mujarrad bo'lsa bo'ladi taslima. Oldiga ta'dimini ortiq qilamiz, taslima bo'ladi. Takbira deganga o'xshash. 10-si ijlis jilsati talibi ilm. İlim talab qiluvchining o'ltirishida o'ltu deydi. İlim talab qiluvchining o'ltirishida o'ltu. Bu yerdagi jilsa degan masdarul hay'aning misoli. Masdarul hay'a degan nima? Masdarul hay'a fe'lning hay'atiga dalolat qilish uchun so'zlanadigan narsa va uning sifatiga dalolat qilish uchun so'zlanadigan narsa. Va chiqariladi fi'latning o'lchamiga asosan chiqariladi bi kasri. Fa'ni zira qo'shish bilan va aynni sukun qilish bilan. Jilsa Jalasa jilsa bo'lsa o'ltirish hay'atini ko'rsatadi. Qur'on karimda keldi: "Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa 'ayshatir radiya." Amma uningki tarozi egri kelgan kishi fa huwa fi 'ayshatir radiya. U rozimanlik, rozi bo'ladigan bir hayotda. Bak, 'aysha degan bu yerdagi yashash hay'atini ko'rsatadi.
Hadisda keldi fa iza qataltum fa ahsinul qitla. Agar sizlar o'ltirsanglar, ya'ni qo'yni o'ltirmoqchi bo'lsanglar, yoki jonivorni o'ltirmoqchi bo'lsanglar, fa ahsinu yaxshi qilinglar qitla o'ltirishni. O'ltirish hay'atini yaxshi qilinglar. Va min al-amsal va misallardan ahashafan. Ya'ni maqol tamsillardan demakchi. Va min al-amsal degan maqol tamsillardan ahashafan va su'a kilatin, degan kila fi'latin o'lchamidan masdarul hay'a. Bunun tarjimasi hormon nachar va jing tatish hay'ati nachar degan bo'ladi. Endi buni eshitib tushuntirsak, hashaf degan gap arda ut-tamr, hormonning eng nachari. Demak, hormon nachar va tarozilash, kamchilashi nachar. Demak, horma bi nachar, uning kamchisi de bir kamchisi nachar. Yudrabu, misal qilinadi bu misal liman yajma'u khaslatayn makruhatayn. Yaman ikki xislatni jug'ilgan kishiga keltiriladi. Bir odam yaman ikki xislatni jug'ilgan bo'lsa, bundan keltirilgan arablardagi maqol tamsili. Hashafan va su'u kilatin deydi. Bu maqol tamsili. Hormonlar binachar, hormonning nacharni bir pulab yana qilib uningki kamchisini yana kam qilamsiz degan gap. Ammo bu o'z ma'nosida ishlatilmay, yaman xislatni ikkiga o'zida hozir bo'lgan odam qarta deyiladigan gap. Buningga udul keladigan Uyg'ur maqol tamsillari bo'lsa, maslashursak bo'ladi. O'lmakni ustiga tepmak deganga o'xshash. Dedi shoir: "Mashayna mishyatal layfi." Mishya fi'la masdarul hay'a. Mangduq yollasning menishida, ya'ni yollas mangadigan holatda mangduq. At deganda wal layfi ghadban, yollas ochiqlangan. Layf degan asad degan gap, luyuf asad yollaslar. Tuandagi fi'llardan masdarul hay'ani chiqaradi. Fi'la o'lchimida. Asha, aisha, mata, mita, jalasa, jilsa, qatala, qitla. Öldürülüş haleti. Endi qayda la yubna masdarul hay'a min g'ayri thulathil mujarrad. Thulathil mujarradning boshqasidan masdarul hay'a chiqmaydi. Faqat thulathil mujarraddan ham chiqadi. 11-si masdarul mimi deb bir gap arab tilida. Masdarul mimi. Buningki muqim o'lchimi yo'q va biz buni arablardan qanday anglagan bo'lsak shunday qabul qilamiz. Ayya munqalabi yanqalibun. Biz buni bayatni o'qigan vaqtimizda munqalibni maf'ul mutlaq dedik. Amma ayya buningga muzab bo'lganligi uchun bu maf'ul mutlaq bo'lgan masdardan ayya o'rin bosar bo'ldi dedik. Buni maf'ul mutlaq deyish uchun buningdan bir mushuning labzidan bo'lgan bir fe'l bo'lish kerak. Qani o fe'l yanqalibun. Ya'ni munqalab masdarul mimining misoli. Masdarul mimi degan nima desa, va huwa ma kana fi awwalihi mimun zaida. O oldida ortiq mim bo'lgani. Ortiq munqalabsak oldidagi ortiq mim av. Madrab, mamat, ma'rifa, maqdira degan o'xshash. Madrab urush, mamat o'lim, ma'rifa ma'rifat, maqdira degan qobiliyat, mav'id vaqt degan gap. Wa min ghayri thulathi al-mujarrad ya'ti ala zinati ism al-maf'ul. Endi thulathi mujarradning boshqasidan bu masdar al-mimi ism maf'ul o'lchimida chiqadi. Masalan, munqalab, muqam, mudkhal, mukhraj deganga o'xshash. Ammo thulathi mujarradning boshqasidan bunda vallohu a'lam o'lchimi yo'q. Sulasi mujarradda o'lchimi yo'q, ammo sulasi mujarradning boshqasidan ism maf'ul o'lchimida keltiramiz. Fi tanzil Qur'on Karimda va qala allazina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza muzziqtum kullu mumazzaq innakum la fi khalqin jadid. Kafir bo'lgan kishilar dedi, hal nadullukum boshlab qo'yaymi sizlarni ala rajulin yunabbiukum bir kishiga xabar berdi u kishi sizlarga idza muzziqtum kullu mumazzaq. Agar sizlar poch-pocha titrib poch bo'lib ketgandan keyin innakum la fi xalqin jadid. Sizlar haqiqatan yangidan bir yaratilish ichida deyotgan, shunday gap qilanga boshlab qo'yaymi deydi. Kafirlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga masxara qilish uchun. Menda bir odam bor, bular biz o'ylab to'pig'i ochib olishib ketib bo'lgandan keyinmi, aslida yangidan yaratilishlar deyotgan bir odam bor, shunday bizlar boshlab qo'yaymi deb degan. Alloh buni Qur'onda bayon qilgan, ha. Kafir bo'lgan kishilar dedi, boshlab qo'yamiz sizlarni bir kishiga xabar beradi. Yunabbi degan xabar beradi u kishi sizlarga idza muziqtum kullu mazaq. Sizlar poch yetilib bu ketgandan keyin innakum la fi xalqin jadid. Sizlar yangi bir yaratilishda deyotgan, shunday odamga boshlab qo'yaymi? Boshlab qo'yaylikmi? Nadullukum, ha. Ikkinchisi faj'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mazzaq. Biz ularni cho'chak qildik. Ya'ni ularning gaplarini cho'chak qildik. Wa mazzaqnahum va ularni pach priston qilib etdik. Pach qilib etdik kullu mumazzaq degan gap.
Mazzaqadınki lafzdan chiqqan mumazzaq masdar. Qanday masdar bu? Masdar mimi. Bu yerdagi mumazzaq mu shu? Demak, bu yerda maf'ul mutlaq asli mumazzaq bo'ladi, lekin bu kulla degan bu so'z buningga mudaf bo'lib, bu maf'ul mutlaqdan naib izbasar bo'ldi deymiz. Bu yerdagi shunga o'xshash. Bu oyatdan bo'lgan maqsad ana shu. Masdarul mimining misoli. Unda bo'lsa, arkadaşlar, bugungi darsimiz mush yerda oxirlashdi. Kelarki soatlik darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum.